Testosteron gormoni kamayib ketsa, uni qanday davolash mümkün? Albatta, bunga hozirgi kunda inyeksiya va endesa erkaklardagi testosteron gormonining pasayib ketishiga nima sabab bo'ladi? Shu haqida gaplashib o'tamiz. Testosteron pikka chiqishi, ya'ni eng baland bo'ladigan yosh albatta hammaning xayoliga qizlarga qiziqish, jinsiy aloqaga qiziqish, testosteron gormoni erkakni erkak qiladigan gormon hisoblanadi. Bu gormon erkaklar uchun juda Assalomu alaykum aziz obunachilar va aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek doktor Sabirov. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, bizni kanalga ulanish, ya'ni podpisatsiya qilish esingizdan chiqmasin. Siz bizni kanalimizga ulanib nima topishingiz mumkin? Albatta, birinchi navbatda yaxshi ma'lumot, ya'ni kerakli ma'lumot. Qiziqarli kasalliklar haqida, qiziqarli faktlar va albatta, o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob topishingiz mumkin. Bugun gaplashib o'tadigan mavzumiz bu erkaklar uchun tegishli. Albatta, bu videoni ayollarimiz ham ko'rishi mumkin, sababi o'z turmush o'rtoqlarida nima o'zgarishlar bo'layotganini bilishi uchun. Albatta, bu gormon, ya'ni testosteron gormoni erkakni erkak qiladigan gormon hisoblanadi. Bu gormon erkaklar uchun juda muhim va zarur gormondir. Testosteron gormoni haqida ko'pchilik bilishi mumkin, lekin bu gormoni qanday funksiyani bajarishini va albatta uning kamayib ketish sabablari, kamayib ketganda qanday belgilar berishi, qanday kasalliklar yolib kelishi va uni qanday qilib davolash, ya'ni testosteron gormonini qanday qilib ko'paytirish haqida bilmasliklari mumkin. Bugun shu haqida gaplashib o'tamiz. Azizlar, testosteron gormoni haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lishingiz uchun ketma-ketlikda gaplashib o'tamiz. Ya'ni birinchi navbatda testosteron gormonining funksiyalari, keyingisi testosteron gormonini kamayib ketishiga nima sabab bo'ladi? Shu haqida gaplashamiz. Keyingisi, kamayib ketgandan keyin qanday kasalliklar va qanday o'zgarishlar organizmda bo'lib o'tadi? Shuni gaplashamiz va eng keraklisi testosteron gormonini ko'paytirish, ya'ni davolash haqida gaplashib o'tamiz. Unda boshladik, yigitlar, qizlar, yaxshilab o'rnashib olamiz va bugungi gaplashib o'tadigan testosteron gormoni haqida ma'lumotni eshitamiz. Birinchi gaplashib o'tadiganimiz bu funksiyasi, ya'ni testosteron gormonining funksiyasi. Buni hozir ikkiga bo'lib o'rganamiz, ya'ni birinchisi androgen funksiyasi, ikkinchisi metabolik funksiya. Androgen funksiyada qanday funksiyalarni bajaradi? Albatta, birinchi navbatda hammaning xayoliga keladigan bu jinsiy rivojlanish, ya'ni jinsiy yetilish. Jinsiy yetilish deganda albatta birinchi navbatda hammaning xayoliga qizlarga qiziqish, jinsiy aloqaga qiziqish keladi. Albatta, bular ham bo'ladi, lekin jinsiy aloqaga qiziqishdan tashqari jinsiy organlarda rivojlanish, jinsiy organlarda tutlarning o'sishi va jinsiy aloqaga qiziqish kuzatiladi. Keyingisi bu jinsiy xatti-harakatlar. Keyingisi tanadagi tutlarning o'sishi. Ha, qo'ldagi, ko'krakdagi tutlarning o'sishi hammasi testosteronga bog'liq. Keyingisi bu spermatogenez, ya'ni spermatozoidlarni hosil qilishda ishtirok etadi. Keyingisi agressivnost, ya'ni tajovuzkorlik. Albatta, bu ham testosteronga bog'liq. Testosteronning metabolik funksiyasi. Bu funksiyaga kelganda birinchi navbatda mushaklarning rivojlanishi bo'ladi. Ya'ni mushaklarning rivojlanishiga testosteron ta'sir qiladi. Testosteron mushaklarga ta'sir qilib, ularni kattalashishi, rivojlanishiga olib keladi. Keyingisi bu qizil qon tanachalarining ko'payishi. Qizil qon tanachalari bular eritrositlar. Ular odam organizmida katta rol o'ynaydi, ya'ni kislorod tashuvchi deb ataladi. Butun organizmga, butun hujayralarga kislorodni tashib beradi. Keyingisi bu to'qimaning yangilanishi va odam organizmidagi yog'larning erishida ishtirok etadi. Eng bir kerak funksiyalardan biri yana bu jigarda yog' almashinuvida ishtirok etadi. Yana shuni ham aytib o'tishim kerakki, testosteron odam organizmida normada 12-35 nanomol na litr oralig'ida bo'ladi. Testosteron pikka chiqishi, ya'ni eng baland bo'ladigan yosh bu 25-30 yosh oralig'ida bo'ladi. Bu 30 yoshdan keyin testosteron gormoni asta-sekinlik bilan 1-2% yiliga 1-2% tusha boshlaydi. Bu fiziologik jarayon, ya'ni 30 yoshdan asta-asta pasayishi bu fiziologik jarayon, bundan qo'rqish shart emas. Endi esa erkaklardagi testosteron gormonining pasayib ketishiga nima sabab bo'ladi? Shu haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi navbatda bu tug'ma patologiyalar, ya'ni bu tug'ma bo'ladi, hech qanday orttirib olingan bo'lmaydi. Keyingisi testosteron gormoni pasayib ketishiga sabab bu gipofiz, gipotalamus bezlarining kasalliklari.
Masalan, bu yerda o'pxol, ya'ni o'smalar bo'lishi mumkin yoki travma natijasida testosteron gormoni kamayib keta boshlaydi. Keyingisi bu 12 yoshdan keyin erkaklar virusli paratit kasalligi bilan kasallanishidir. Epidemik paratit haqida bizni kanalimizda video bor, hozir mana shu yerda chiqadi. Shundan ko'rib olishingiz mumkin. Sabablarini aytishda davom etamiz. Keyingisi bu travmalar, ya'ni moyakdan travma olish. Va keyingisi giperprolaktinemiya, ya'ni prolaktin gormonining ko'payishi. Testosteron gormonining pasayib ketishiga sabab yosh ham bo'ladi, ya'ni aytib o'tganimdek 30 yoshdan keyin testosteron gormoni asta-sekinlik bilan kamaya boshlaydi. Bu fiziologik jarayon, ya'ni qarilik bo'lsa ham testosteron gormoni kamayishi mumkin. Keyingi sabablari bu semirish, qandli diabet, metabolik sindrom. Bu kasalliklar ham kiradi. Keyingisi fizik harakatning kamligi. Albatta, fizik harakat kamligi ne to'liqa testosteron kamayishiga, boshqa kasalliklarga ham olib keladi. Keyingisi bu yeyotgan ovqatingizda, ya'ni ratsioningizda hayvon yog'larining kamayishi. Albatta, testosteron gormoni xolesterindan hosil bo'ladi. Shuni esingizdan chiqarmang. Albatta, hozir hamma o'ylashi mumkin, men ko'p yog' yeyishim kerak ekan deb. Yo'q, albatta, zloupotrebление qilmang. Bu sizni bir tarafdan yordam bersa, ya'ni bir tarafdan kasallik olib keladi. Bularga ko'p yog' iste'mol qilishga, ateroskleroz va boshqa bir kasalliklarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham yog'ning ham o'z normasi bor. Normada ovqatlaning. Keyingi sababi bu bodybuildinglar iste'mol qiladigan steroid gormonlar. Steroid gormonlarni qabul qilish ham keyinchalik testosteron gormonining kamayishiga olib keladi. Va keyingi sababi hozir hammada, ko'pchilikda kuzatilayotgan stress, ya'ni karantin sababli, kasallik sababli hozir ko'p odamlar stressda. Bu doimiy stress ham testosteron gormonining kamayishiga olib keladi. Keyingilari bu zararli odatlar, chekish, alkogol mahsulotlarini iste'mol qilish, bular ham testosteron gormonining pasayishiga va erkaklik gormonining pasayishiga olib keladi. Testosteron gormonining pasayib ketishi nimalarga olib keladi? Birinchi navbatda bu depressiya, agressivnost, uyqusizlik. Bular hammasi testosteronning yetishmovchiligidan. Ozgina gapga ham depressiya, agressivni bo'lib, jahl qilib qoladigan bo'lib qoladi erkaklar. Uyqusizlik, kechqurun uyqu yaxshi bo'lmaydi. Shular kuzatiladi. Keyingisi bu zatarmoženost, ya'ni o'ylanib qolish. Bir nima desa, bir savol bersangiz, o'ylanib qoladi yoki biror bir joyga qarab o'ylanib qolish ham bu testosteronga kamayib ketishiga bog'liq bo'lishi mumkin. Albatta, bu boshqa kasalliklarda ham yoki fiziologik jarayon ham bo'lishi mumkin. Sizda shu holat kuzatiladigan bo'lsa, albatta, menda testosteron gormoni kam deb o'ylashingiz shart emas. Buning uchun sizda quyidagi pastdagi hozir aytadigan simptomlarim ham kuzatilishi kerak bo'ladi. Keyingisi bu har doim charchoqlik, ya'ni holsizlik kuzatilishi mumkin. Keyingisi semizlik. Semizlik natijasida ginekomastiya, ya'ni ayollarga o'xshab, erkaklarda ham gurut paydo bo'la boshladi. Keyingisi, albatta, semizlik ham esdan chiqarmang, semizlik testosteron kamaytirib, estrogen, ya'ni ayollarning gormoni ishlab chiqaradi. Bunga sabab nima? Bunga sabab yog'lar, ya'ni semirish natijasida hosil bo'lgan, yig'nalib qolgan yog'lar o'zidan ma'lum bir miqdorda estrogen gormoni chiqaradi. Keyingi asoratlari bu libidoning pasayishi. Libido bu nima? Libido bu jinsiy aloqaga qiziqish. Jinsiy aloqaga qiziqish asta-sekinlik bilan pasaya boshlaydi. Albatta, bu birdaniga qiziqish to'xtab qolmaydi, asta-sekinlik bilan kamaya boshlaydi. Keyingisi muskullarning kamayib qolishi, kichrayishi. Bular ham testosteronning kamligi natijasida kelib chiqadi. Keyingi alomatlari bu terlashning ko'payishi, ya'ni ozgina ish qilsangiz ham yoki ozgina harakat qilsangiz ham birdaniga terlab ketish. Keyingisi anemiya va o'zingizga bo'lgan eng keraklisi ishonchni yo'qotish, ya'ni o'zingizga bo'lgan ishonch kamaya boshlaydi. O'zingizga qandaydir ish qilmoqchi bo'lsangiz, o'zingizga ishonmay qolasiz. Bu ham testosteronning kamligidan darak beradi. Azizlar, hozirgi aytib o'tgan alomatlarimiz sizlarda kuzatilayotgan bo'lsa yoki sizni turmush o'rtog'ingizda kuzatilayotgan bo'lsa, albatta, birinchi navbatda urolog, androlog tekshiruviga borishingiz kerak bo'ladi. U yerda siz nima qilasiz? Birinchi navbatda u yerda diagnostika qilinadi, ya'ni qonning obshiy umumiy analizi, keyin sidikning umumiy analizi, keyin UZI va 40 yoshdan o'tgan bo'lsangiz PSA, ya'ni prostata spesifik antigenga tekshiriladi. Keyingisi prostatangiz qo'l bilan tekshirilishi kerak bo'ladi.
u yerdan yallig'lanishmi, u yerda kattalashganmi, ya'ni prostata kattalashganmi tekshirib ko'riladi. Va shularga qarab urolog, androlog sizdagi testosteron miqdorini, analizini topshirishni ham so'rashi mumkin. Testosteron gormoni kamayib ketsa, uni qanday davolash mumkin? Albatta, bunga hozirgi kunda inyeksiya va gellar mavjud. Ya'ni o'zida testosteron saqlovchi inyeksiya va gellar mavjud. Gellar tananing har joyiga har kuni surtiladi. Testosteron miqdorini normada ushlab turishda yordam beradi. Keyingisi bu inyeksiya, ya'ni ukollar yordamida bu testosteron gormoni qabul qilinadi. Albatta, bu gormonni, testosteron gormonini inyeksiya shaklida qabul qilishdan oldin siz homilador, ya'ni ayolingizni homilador qilmoqchi bo'lsangiz, testosteron gormonini qabul qilmay turishingiz kerak bo'ladi. Bunga sabab testosteron gormoni spermatogenezni kamaytiradi yoki butunlay to'xtatishi mumkin. Shuning uchun siz testosteron gormonini olishdan oldin yaxshi o'ylanib olishingiz kerak bo'ladi. Keyingisi testosteron gormonini protopokazaniyalari bor. Hozir buni siz ekraningizda mana shu yerda ko'rishingiz mumkin va o'qib olishingiz mumkin. Yana shuni ham aytib o'tishim kerakki, bu testosteron dori vositalarini o'zboshimchalik ichish mumkin emas. Albatta, bu norma paytida yoki tekshiruvlarsiz bu gormon ichiladigan bo'lsa, bu odam organizmidagi boshqa bir kasalliklarga olib kelishi mumkin. Bular yurak qon tomir kasalliklari va sizdagi gormonal buzilishga olib kelishi mumkin. Azizlar, albatta, bu gormonni qabul qilishdan oldin yoki ishlatishdan oldin spetsialist, urolog, androlog bilan maslahatlashib, tekshiruvlardan o'tib qabul qilish kerak bo'ladi. O'z boshimchalik qabul qilish shart emas. Bu sizni sog'lig'ingizga zarar keltiradi. Azizlar, bizni Telegramda ham kuzatishingiz mumkin. Uning uchun hozir pastda silkani qoldiraman opisaniyada. Shunga o'tib, bizni Telegram kanalimizga o'tib, u yerda ham o'zingizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Azizlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Bizni qo'llab-quvvatlaysiz va kanalimizga podpisatsiya bo'lib, videolarimizga like bosib, qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Xayr, salomat bo'ling.